endi Argentina terma jamoasi kelishi haqidagi xabarlarni eshitgandan keyin o'z Argentina terma jamoasi jahon chempioni ekanligidan xabar qildi. Messisini 2-3 ta qilib olgan shekilli Argentina terma jamoasi futzalchilari g'olib ekan. UEFA vakili 1 milliard so'm ketganini tasdiqladi. Qarasa bu ham xayriyani qarsa ichar tomosha qiladigan o'yin emas. Jangmi jang? Bu bilan futzal bizda rivojlanishi kerak degan qat'iy talabni qo'ydi deb. Abramov boshchiligidagi terma jamoamiz bugundan adashmasam yig'ildi va 9-chi kuni yaxshi gaplarga o'rin yig'ib o'tirgan. Aslida rasmiy uchrashuvda javob beradi mana shu qilganlar uchun. Umumiy futbolchilarimizni nima qilib o'ynasa bo'ladi degan fikrda o'zi. Nasafdagi muammolar hal qilib chiqqandan keyin umuman g'alati ko'rinadi. Noto'g'ri deb tuyuladi. Masalan uchun ana shu nuqtai nazardan baribir qaysidir klub birinchi bo'lib qurbonlik vazifasini bajaradi deb o'ylardim. Lekin nasaf emas. Chunki nasaf haligi mayli hozir ko'pchiligini yomon deyapmiz-u hozirgi tizimni. Vaqtida yomonlar ichidagi yaxshisi xalq jamoasida. Poytaxt jamoalari o'z yo'liga ketganiga ham sochim hech kim achinmagan bir paytlar ham SK do'stlik. Lekin nasafni yomon bo'ladi, juda og'ir bo'ladi birdaniga. Sababi Assalomu alaykum Sportsuz sayti obunachilari, e'tiboringizga o'zbekcha futbol loyihasining 2-chi sonini taqdim etamiz. Studiyada men bilan birga doimiy ekspertimiz Xayrulla Hamidov va saytimiz xodimlari Yahyoxo'ja Ulxo'jayev hamda Abdulvosit Valixonov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugungi dasturimizda o'zbek futbolida sodir bo'layotgan so'nggi voqealar, transferlar va legionerlarimizga to'xtalib o'tamiz. Dastavval xabaringiz bor, shu hafta futzal bo'yicha jahon chempioni Argentina yurtimizga tashrif buyurdi va ikkita o'yin natijasiga ko'ra terma jamoamizni bir xil hisobda 1-0 hisobida mag'lub etdi. Xayrulla aka, futzalda ko'rganingiz aniq, shu o'yinga to'xtalib o'tsak. Endi Argentina terma jamoasi kelishi haqidagi xabarlarni eshitgandan keyin o'z Argentina terma jamoasi jahon chempioni ekanligidan xabar topdim. Bilmasdim to'g'risi. Futboldan boshqa narsalarga e'tibor qaratmayman. Bilardim Argentina futzalchilari dunyodagi eng zo'r terma jamoalardan biri, lekin jahon chempioni oxirgi payt Braziliya yoki Portugaliya, Ispaniya deb o'ylab yurilgan ekanman. Ammo Messisini 2-3 ta qilib olgan shekilli Argentina terma jamoasi futzalchilari g'olib ekan. Endi o'yinni ko'rdim, o'zi qiziq bo'ldi. Masalan, birinchi kunga bilet sotildi, keyin ertasiga tekin bo'ldi. Boshqacharoq bo'lib ketdi, kutgan narsalari bo'lmadi shekilli. Shuning uchun tekin qilib yuborishgani yaxshi bo'ldi. Ikkinchi o'yinni harorati boshqacha bo'ldi. Baribir muxlislarning ta'siri, menimcha futzalchilar bir onga bo'lsa ham o'sha jahon chempionati yo'llanmasini qo'lga kiritishgan turnirlarni yodga olishdi. O'sha o'yinni shukuhi qaytgandek bo'ldi. Sababi terma jamoamiz balki Argentina o'rtoqlik o'yini bo'lgani bois, mehmon bo'lgani bois, masalan, 2-chi, 3-chi golni urishga bo'ladigan kuchini asragan ham bo'lishi mumkin. Bilmayman hozir ularning imkoniyati qanchalik degan. Jahon chempionimi? Jahon chempioni baribir ancha kuchli bo'ladi termamizda. Ancha kuchli bo'ladi. O'ylashimcha, lekin qoyil qolganim, misol, juda mehmondo'st, haligi mehmonga keldik-ku, bir mezbonni izzatini qilib qo'yaylik deb turib o'tkazilmadi ham. Bu ikkitasida 1-0 bo'lsa ham gol yo'q. Darvozabonimiz o'sha eng xavfli vaziyatni yaratgani zo'r chiqdi. Borib turib tepdi-ku, darvozabonni qaytarib yubordi. O'zi eng yaxshi hujumchi darvozabon bo'ldi shekilli bizda ko'proq zarba yo'lladi. Ha, lekin Argentina terma jamoasini men hujumidan ko'ra, menimcha hujumini ko'rsatmadi. Hujumi kerak bo'lsa, masalan, og'ir o'yinlarda, jahon chempionatida boshqacha bo'lsa kerak, lekin himoyalanishda himoyalanishga hali qoyil qolib o'tirdim. Qanaqa qilib turib hamma joylar yopilyapti-da, borishyapti, axtarishyapti. O'zi futzalni shu o'zi juda taktika, boshqa narsalar juda ko'p emas-u, kamroq. O'zi futbol bilan futzalni shaxmat bilan shashkaga o'xshataman-da. Shashkada kamroq yurishlar bor ozgina, lekin shaxmatda baribir ko'proq bo'ladi. Futbol shaxmatdagi ko'proq yurishlarni, hali ham tugamagan yurishlarni davomini ko'ryapmiz. Futzalda qisqaroq. Futzalda odam ham kamroq va maydon ham kichikroq va tabiiyki variantlar ham kam bo'ladi. Shu variantlarni hammasini yopib qo'yayotganligi men qoyil qoldirdi. Shuning uchun bo'lsa kerak,
bizning eng xavfli vaziyatimiz darvozabon tomonidan tepilgan to'pi. Chunki futbolchilar uyushtirishi mumkin bo'lgan jami hujumlar yopilgandi. Faqatgina darvozabon. Faqatgina darvozabon chiqishi kerak. Darvozabon chiqishi endi Vabank yo o'tkazib yuborishi mumkin edi. 3-4 ta zarba ham berildi. Hammasi yondan o'tib ketdi. Men darvoza surilyaptimi deb o'yladim. O'sha paytda. Lekin yaxshi mana shunaqa o'yinlarni o'tkazib turish kerak. O'sha shukuhni qaytarish uchun futzalga bo'lgan va oldinlari futzalga baribir juda katta mablag' ajratilgan va biroz sun'iy rivojlantirilgan deb o'ylardim. Kechagi o'yinni ko'rib turib futzal ham baribir futbolga o'xshagan sport turida bir qiziqib olishsa odamlar oxirigacha qiziqishlari mumkinligi va bu sport turini ham yetarlicha katta darajadagi bir elita muxlislari chiqishi mumkinligi ham bo'ldi. Fikrimni o'zgartirdim hatto kecha shuni ko'rib turib boshda uncha e'tibor bermay turdim. Ko'p-ko'p o'tkazib turishlari kerak va men endi o'yladimda jahon chempionlari Fransiya terma jamoasi futbol bo'yicha mana O'zbekiston terma jamoasi bilan o'rtoqlik o'yinini o'tkazsa, masalan, reklamani ham keragi yo'q, boshqa menimcha biletni necha 300 ming qilib qo'ysa to'ladi. Buning uchun bunaqa darajaga yetish uchun futbolni o'zini xizmati ham bordi futbolchilarimizni. Futzalda esa bittagina o'sha yorqin xotira ispaniyalik mutaxassisni boshqaruvidagi bir davr qisqadi, u davr uzoqroq bo'lganda balkim davomiy ulanib ketardi deb o'yladim. Hozir ulanib ketishiga yaxshi bir asos tug'ildi. Ya'ni oldingi turnirlardan oldi bir jahon chempionlarini olib kelib o'ynatishgani menga yoqdi. Bunaqa hech qanaqa bir qancha pul ketgan bo'lsa ham to'g'ri qilishdi deb o'yladim. Ayrimlar bu o'yin kerakmi deb o'zi bizga dedi. UEFA vakili 1 milliard so'm ketganini tasdiqladi. Yahyo aka, bu haqida fikr futbol ukasi bo'lgan futzalga 1 milliard so'm ketgani baribir o'zini oqlaydi. Nima uchun? Baribir futbol bu faqat puldan iborat narsa emas. O'zbekiston terma jamoasini xalqaro miqyosdagi imiji. Men o'sha futzal o'yinida bitta narsaga e'tibor berdim. Argentina terma jamoasi o'yin boshidan bemalolroq harakat qildi. Qarasa, bu yerda unaqa oson narsa yo'qdi. Keyin tez o'sha 3 daqiqada 10 ta futbolchini almashtirib, anaqani kuchaytirib, tartib, ehtiyotkor futbolga o'tdi. O'zi boshida shunchaki shou ko'rsatamiz, fintlar, driblinglar ko'rsatib, qiyqirib, xursand bo'lib ketamiz. Besh yutamiz deb o'yladi. Ya'ni shuni shou qilamiz, men xayriya o'yinlar bo'ladi-ku anu. Yo'q, unaqa narsa bermadi. O'zbekiston kurash taklif qildi. Agar bu uchrashuvda O'zbekiston terma jamoasi imkonsiz bir juda ham qiyin ahvolda mag'lubiyatga uchraganda bu summa osmonga uchib ketsak bo'lardi. Lekin terma jamoa O'zbekistonda shunaqa futzal jamoasi borligini ko'rsatib qo'yish uchun mayli xarajat qilish kerak bo'lsa qilindi. Men to'qlandim. O'sha ikkita uchrashuv, ayniqsa ikkinchi uchrashuvda hatto intervyu ham chiqdi. Yana bitta o'yin bo'lganda yutardik debchi. O'sha mayli endi o'zi bir jahon chempionatida uzoq bilan ikki marta to'qlash kerak debdi jamoa bilan. Men uchinchi o'yin bo'lganda bilmadim, yutmasligini, lekin gol ura olardik. Chunki birinchi o'yinda ehtiyotkorlik, ikkinchi o'yinda kurashdi yigitlar. Va Argentina ham ikkinchi o'yinda ancha agressivroq harakat qildi. Ancha. Qarasa bu ani xayriyani qarsak chal tomosha qiladigan o'yin emas. Jangmi jang? Menimcha pul o'zini oqladi. Nima uchun? Chunki terma jamoamiz buni o'zi qarshilik ko'rsata oldi. Ya'ni futbolchilar o'zini masalan uchun o'yin tomonlama ko'rsatishlari lozim edi, ammo baribir gol urilmagani aslida Argentina futbolini, futzalini ancha yuqoriligini ko'rsatadi. Chunki gol o'tkazmadi baribir. Har gol o'tkazmadi. Ikkita o'yinda gol o'tkazmaslik ya'ni juda xotirjam o'ynayotganligini ko'rsatadi. To'g'ri, ozgina tartiblangan bo'lishi mumkin, bir jiddiyroq qaragan bo'lishi mumkin. Baribir o'zini bir 70mi 60%ini yoqqan bo'lsa ham 100%iga chiqmadi Argentina. Chiqa olmasdi ham. Bunaqa shart emas edi bu yerda. Chunki yirik hisob bo'lib ham ketishi mumkin edi. Ya'ni menimcha jiddiy xohlagan edi. Lekin menga bitta joyi yoqdi. Hozir yoqdi deyilganda eplayapmiz-u degan ovoz chiqib ketdi-yu. Mana eplayapmiz-u degan narsa o'sha paytdagi holatni belgilab beradi. Yaxshi ham o'sha kameralar ovozni chiqarib yuboradi. Futboldan tashqaridagi narsalar ham qiziq-ku. Masalan, Portugaliya Yevropa chempioni bo'lgan paytda Moutinho bilan Ronaldoning o'rtasida suhbat chiqib ketgan. Qaysir kamera yurgan paytda u kamera efirda ketmaganda keyinchalik tahlil qilishgan o'sha Ronaldoni Moutinhoga tepmayman deganda tep, men o'zim boshlab beraman degan. Uchinchisini tepasan, o'rtacha bo'ladi. Sen dunyoda eng zo'r yarim himoyachisan bir narsalar deganda tep turganda. Mana shunaqa narsalar qiziq deb sof futboldan tashqari. Faqat futbolni ko'ramiz, ichida nima bo'lyapti? Hali futbolchini eplayapmiz-u degan gapni menga nimani eslatib yubordi 95-yil
Nigeriya kelgan O'zbekistonga. Nigeriya terma jamoasi. Endi 94 biz Osiyoda, Osiyo o'yinlarida eng zo'r bo'lganmiz. Osiyo Afrika turnir anaqasi bo'lgan g'oliblar. Nigeriya o'sha paytda Pele tomonidan 98-yil jahon chempioni bo'ladi degan taxminga loyiq topilgan. Men Pele topa olmasdi, lekin baribir aytilish uchun ham zo'r bo'lish kerak-ku jamoa. Shunaqa terma jamoa edi. 96-da biz bilan o'yindan keyin Olimpiya chempioni bo'lgan. Tarkibida Italiya seriyasini, o'sha paytdagi kichik jahon chempionatini Inter va boshqa klublarda o'ynaydigan Kanu, yana Finidi juda ko'p edi shunaqa futbolchilar. Hozir yo'q, unaqa Afrikada bunaqa darajadagi yulduzlarga ega bo'lib qolgan terma jamoa. O'sha kelganda men bitta himoyachimizning intervyusini eshitganmanda o'yindan keyin. O'yindan keyin darhol bergan. Dastlabki 2 daqiqa davomida Nigeriya to'p bermagan. Biz bilmaymiz-ku hali jahonga chiqib ko'rmaganmiz, Osiyoni men yutgan bo'lsak ham ular qanaqa boshqa tomondan keladi, ya'ni suyunchi deytar-yu. Biz jahon miqyosiga chiqishimiz kerak deb. Falonchilarda bor endi, hozir u so'zni aytib bo'lmaydi-yu. Boshqasi bo'lib ketishi mumkin. O'shalar kelgan. O'shalar bilan bahsda bitta himoyachimiz aytganki, o'sha 2 daqiqaga borib to'pni ular bir-biriga uzatayotgan paytda xayolimga bitta narsa keldi. Biz to'p olib qo'yarmikanmiz deganda keyin yutgan, Nigeriya yutgan, lekin Mirzo Qosim gol urgan, 2 qavatda o'sha nigeriyalik futbolchilar yuqori safdan Fyodorov gol urgan. Keyin hali kurajni ichiga tushib olib, hujumlarimiz ham o'xshagan, to'g'ri. Baribir ular ham yarim kuch bilan o'ynaganku, demoqchiman, mana shunaqa o'yinlar muhimligi, shunaqa deb o'ylayotgan terma jamoa futbolchilari 1 soat o'tgandan keyin tengma-teng o'ynashga harakat qilishganda, demak boshqa qo'rquv bo'ladi. Eplayapmiz-u, nimasi degan gapni o'zi jamoalarning darajasini, farqini ko'rsatadi, lekin keyinchalik sekin-sekin shularni qatoriga qo'shish uchun ham o'ylash kerak. Abdulvasid ismingizni qo'yaychi. Futzalda hozirgisini baribir o'sha Mendes davridagi futzalga taqqoslashadi. Nima deb o'ylaysiz, yana Mendes davridagi futzal O'zbekistonga qaytadimi? O'zi to'g'risi mana shu o'yin juda ham meni xursand qildi, chunki terma jamoamizda avlodlar almashinuvga ketyapti va mana shu holatda ham Argentina terma jamoasiga, ha, endi jahon chempionatida qatnashgan 3 futbolchi, Damian Statsoni keldi, Viktor Vikapori keldi, keyin Alan Brandi keldi. Lekin qolgan kelganlar ham Ispaniya chempionatida o'ynaydi, Braziliya chempionatida o'ynaydi, legionerlar. Ular aytdiki, mana Matias Lukuis aytib o'tdi, baribir pulpisdi, o'sha Jose Maria Mendesdi. Maktabi qolgan O'zbekistonda, biz ular o'yinlarni ko'rib chiqdik. Ular baribir haligi o'sha maktabni saqlab qolgan holatda o'z o'yinini yaxshi ko'rsatib kelyapti dedi. Haqiqatan ham mana har bir futbolchimiz o'ziga yarasha, futzalchimiz o'ziga yarasha ijobiy xislatlarini ko'rdik. Mana Akbar Usmonov hujumda terlatib tashladi, to'g'risini aytganda. Mana Rustam Umarov bilamiz, darvozaning o'sha to'rburchagini zo'r qo'riqlaydi. Ikkinchi darvozabonimiz Aziz Elmurodov adashmasam, u hattoki maydonning yarmigacha o'zi boryapti. Haligi buning uchun asosan biz almashtirardik. O'yinchi darvozabon tushardik, futbolchi, futzalchi tushardi. Aziz Elmurodovda o'zida shunaqa qobiliyat bor ekan, maydon yarmigacha 2-3 ta futbolchini aldab, hattoki zarba berganini ham ko'rdik. Bu albatta plus. Uning ustiga argentinalik hamkasblarimizdan, umuman o'sha terma jamoa vakillaridan gaplashganimizda, ular aytib o'tdiki, biz to'g'risi bunaqangi tashkilotchilik kutmagandik. Haligi bu jahon chempionati darajasida bu o'tdi bu 2 ta o'yin dedi. Haqiqatan ham chiroyli tashkilotchilik bo'ldi. O'sha lazer shoular, konsert, qaytmada shou ko'rib ketdi kelgan odam, pulga kelgan ham, ertasiga Pekinga kelgan. Va Argentina terma jamoasida bir jihat rostdan ham e'tiborimni tortdi. Murabbiy zaxiraga olingan futbolchilarga ko'rsatma beryapti. Zaxiraga olingan. Bizda Bahodir Ahmedov butun o'yin davomida futbolchilarga ko'proq yugurdi. Maydondagilarga gapirdi. Matias Lukuis esa maydondan olingan zaxiradagi futbolchilarga O'zbekiston qanday o'ynayotganini tushuntirib berdi. Balki shu tarafdan biroz taktik ustunlik qilgandir, lekin men nima deydi? O'zbekiston munosib o'ynadi va haqli ravishda nima deydi? Argentinaliklarning ham haligi olqishlarga sazovor bo'ldi, hisoblayman. Bu bilan futzal bizda rivojlanishi kerak degan qat'iy talabni qo'ydi futbolchilar. Ya'ni shuni ko'rsatib berishdi. Menimcha kelajak uchun o'ynashdi deb o'ylayman. Hozir gaplardan kelib chiqdi. Endi katta futbolga o'tamiz. Abramov boshchiligidagi terma jamoamiz bugundan adashmasam yig'ildi va 9-chi kuni yaxshi gaplardan yomon gaplarga o'targan. Vaga uchib ketadi va u yerda 3 ta o'rtoqli uchrashuv o'tkazadi.
chaqirilgan futbolchilardan ko'nglingiz to'ldimi yig'inga chaqirilgan? Endi bu FIFA kunlaridan tashqari o'tadigan yig'in baribir. Men Abramovda o'zi birinchidan o'zi istalgan murabbiy bir uslub qo'llasa, ba'zi futbolchilarga ishonsa, ba'zi futbolchilarni olib kelsa, men hech qachon e'tiroz bildirmaganman o'zi tabiatimda ham, chunki u murabbiy natijaga javobgar bo'lganligi uchun uni ko'rayotgan futbol bilan boramiz bundan buyon. Buning ustiga Abramov sportlab bo'lgan, o'rtacha futbolchilardan ham yaxshi jamoa tuza olishini, yoshlardan ham boshqalar. Shuncha menimcha hozirgi koronavirus davrida chempionatlar to'xtab, bittasi davom etayotgan, telba teskarilik bo'lib turgan bir davrda, shu bo'hronning ichida milliy chempionatdan ko'proq futbolchi olib ketavergani o'zi foydadan foyda bo'lgan bizga. Mana shunaqa paytlarda kuzatiladi-da, masalan, Odil Ahmedov o'ynamayapti mana. Eldor Shomurodovni o'ynarmidi, o'ynamasmidi bilmasligi Rostovda yurganda. Boshqa futbolchilarimiz Arabistonga ketishyapti, hali nima deyapti, nima so'z. Koreyadagi futbolchilarimizdan hozircha sado chiqmayapti. Mana shu paytda baribir to'g'ri qaror qabul qilgani ma'lum bo'ldi. Va bu yoqdagi qarorlarga ham men unaqa bir jiddiy qaramayman. Ustiga bu rasmiy uchrashuv bo'lmagani uchun aslan rasmiy uchrashuvda javob beradi mana shu qilganlari uchun. Shuning uchun ortiqcha rasmiy uchrashuvlarga ham oz qoldi, baribir tarkibni shakllantirib olish kerakda. Lekin Abramovda shuncha qilyapti deb o'ylayapman. Misol uchun bir yig'inda markaziy hujumchi Shahzod Ubaydullayev kelsa, keyingi safar Superligada bir yorqin o'yin o'ynamagan Mirjaxon kelyapti. Menimcha tela qolyapti Abramov, chunki haligi asosiy rasmiy o'yinlardan oldin haligi uslubni yashiryapti. Ya'niki surpriz tayyorlamoqchi oldindagi raqiblarga qaysidir ma'noda balki o'yinlarda o'sha tarkibni tushirib qo'ysa, uning ustiga hozir FIFA kunlari emas. Uning ustiga ba'zi bir futbolchilarimiz hozir Yevropa chempionatlarida liga sifatida o'ynayapti va ularning klublari qo'yib yubormaydi. Ammo boshqa tarafdan FIFA kunlarini oladigan bo'lsak ham, menimcha baribir yashiryapti. Chunki bundan oldin ham tayyorlangan paytda 2011-yilgi Osiyo chempionatidan oldin ko'p o'yinlar o'tkazib turib, oxirida chempionat yaxshi natija ko'rsatib bergandi. Balki shudir. Bu mening shaxsiy fikrim. Endi yig'inlar asosan shu o'yinni chizmalarini qurib, futbolchilar o'rtasida bog'liqlikni bir-biriga bog'liqlik qilish uchun o'tkaziladi. Lekin bu yig'inni chaqirib turib, keyingisini chaqirmasa, Abramovda boshqacharoq. Abram bog'lamlarni uchi qayg'urmaydi. Umumiy futbolchilarimizni nima qilib o'ynasa bo'ladi degan fikrda o'zi. To'g'risi ham va intervyusidan kelib chiqyapmanki, nimaga falonchini chaqirmadingiz, zo'r o'ynab turgan edi desa, men uni bilaman deydi. Ya'ni balkim bilish uchun ham chaqirayotgan bo'lishi mumkin mana bu yangilarni. Uni yaxshi holati, yaxshi yomonligidan qat'iy nazar, futbolchining o'zi kuchini, salohiyatini murabbiy bilib oladi. Ya'ni Abram o'zida shu xususiyat borligini bilsa kerakki, faqat uni bilib olish uchun ham chaqirib, keyin o'zi kerakmi, kerakmasmi o'ziga. U yomon o'ynagan o'yinchilarni ham oldin ham chaqirgan. Klubida unchalik muvaffaqiyatli zaxiradan tushib turgan bo'lsa ham, u asos tarkibdan tushirgan paytlari ham bo'lgan. Chunki uni futbolda sal spetsifikali futbolda biroz murakkabroq ham desa bo'ladiki, u yerda futbolchilar bog'lamlardan tashqari asosan 3-ta futbolchini asosida davom etadi. O'sha 3-ta futbolchisi bo'lsa, menimcha Abramov almashtirib, o'sha peshkaga o'xshab turib o'yinini qurib oladi deb o'ylayman. O'zi ham ishonadi chunki. Chunki Lokomotivda yoki ayniqsa Bunyodkorda bu narsa ko'rsatdi-da, uslub turibdi hali ham. 2002-yildagi bolalar ham shunaqa o'ynayapti. Demak, o'zini haqiqatan ham bir quroli borki, uslubi borki, bu uslubga tushadigan yigitlarni bilib olish kerak. Tushmagandan keyin uni qiynamaslik kerak deb o'ylayman. Ba'zi futbolchilar rostdan ham Abramov kelgandan keyin umidini ham uzgan bo'lishi mumkin. Masalan, Cooperni biroz boshqacharoq edi. Cooper rostdan ham boshqa yurtda ishlayotganligi uchun ayni paytda eng zo'r o'sha pozitsiyadagi eng zo'r futbolchilarni chaqirishga majbur edi. Chunki baloga qolardi, boshqacha qila olmasdi. Undagi uslub sal boshqacharoq, uslub o'z yo'liga, masalan, himoyaviy kuchaytirib borish, himoyaga alohida e'tibor qaratish boshqa masala, lekin haligi oldingi chiziqdagi futbolchilarni zaxiraga oladiganlarni o'sha paytdagi eng zo'rlarni chaqiraverdi. Uni qarashi boshqacha. Abramovda sal boshqacharoq. Shuning uchun men umuman ba'zi rasmiy o'yinlarga ham jiddiy qaramayman, balki o'rtacharoq rasmiy o'yinlar bo'ladi-ku. Bu yerda nafaqat yashirayotgan bo'ladi, balkim raqibdan ustunligini bilib turib, ba'zi o'yinchilarni o'ynatayotgan ham bo'ladi, lekin jiddiy uchrashuvda baribir o'zini futbolni tushunadigan futbolchilarni tushunadi. U ahvoli yomonroq bo'lsa.
Jaloliddin E'tirozi bir tarafdan o'rindan bordi. Masalan, Germaniya Konfederatsiyasi Kubogiga 2017-yilda ikkinchi tarkibni olib borib chempion bo'lyapti-da, keyingi mavsum, keyingi yilda jahon chempionati guruhga qolib ketyapti. Endi bir tarafdan Jaloliddin rostdan ham e'tirozi to'g'ri, balki o'yinni chizmalarini shakllantirish kerakdir, lekin mana Xayrullaga aytib o'tyaptilar, Abramov to'g'risida rostdan ham chizmalari muhim rol o'ynamaydi. U o'zining chizmasi bor, futbolchilar foydalana oladi. Shunga tushunadigan, intellekti ko'taradigan futbolchilar kerak shekilli. Ko'proq men o'sha intervyusdan bildim, radioga kelganda savol berilganda Bobur tomonidan u aytdiki, "Men uni bilaman" dedi. Ya'ni qo'yaver, men kerak payt chaqirib olaman dedi. Demak, bilsa hozircha o'zimda chaqdimda, bilgan bo'lsa, u yo keladi, yo har qanaqa holatda ham chaqirilmasa ham kerak paytda jamoaga chaqirilishi mumkin. Shu tomondan Abramov unikum. Yaxshi. Nima o'tiribsiz? Bilmayman, eshitib, hozir qarang, o'zimcha mulohaza qilib, kamtaroni mulohaza qilib eshitib o'tiraman. Endi nima deydi? Abramov deganda hamma baribir 2011-yil bilan solishtiradi, o'sha 2011-yilda mana bunaqa bo'lgan dedi, endi mana bu yil mana bunaqa bo'ladi degan. Afsuski, shuna nazari saqlanib qolgan. Nima deydi? Har bir qo'shiqchining bitta hit qo'shig'i bo'ladi, bu 5 yil, 20 yil oldin aytgan. Bu endi Abramov hit turnirida bu. Bu butun umr eslanadi. O'sha o'zimiz ikkalamiz suhbat qilganimizda ham aytdingiz. Nadir yillar vaqtlar o'zgaryapti. Umid qilamizki, mana Abdulbosit aytganidek o'sha chizmalar, o'sha yashirishlar bizga yakunda natija keltiradi. Uni qanaqa yo'l tutishi o'zbek xalqi uchun bu muhim emas. Bu 3 ta o'yinni 3-chalasi ham 9-sidan gol urib 27-0 natija bilan Toshkent kelgani bilan ham hech narsa o'zgarmaydi. Biz Saudiyadan guruhda baribir pastda qolaveramiz bitta o'rin. 3-chalasiga yutqizib kelsa ham o'sha Saudiyadan baribir bitta pastroqda, chunki Saudiyada zaxira o'yin bor-da. Agar u katta ehtimol bilan yutadi bu o'yin. Biz baribir pastda qolaveramiz. O'shaning uchun o'sha o'zi nimani to'g'ri deb bilayotgan bo'lsa, shuni qilsin. Va yakunda o'zidan javob ham o'zidan kutamiz yakunda. Terma jamoamizga uchala nazorat o'yinida ham omad tilaymiz. Endi Superliga klublariga qaytamiz. Dubayda yig'in o'tkazdi, 3 ta nazorat o'yin, 3 ta mag'lubiyat. Paxtakor. Endi men gollar o'rniga bitta gol oldim. Kra. O'lgan gol. Chiroyli o'lgan ekan. Suyunov maksimum o'tirgan, lekin birinchi gol ekan o'zi. Kra o'zini birinchi goli. Hayron bo'ldim. Men qarab chiqdimda taylab bo'lmasa, unaqacha o'rganmaganmiz u futbolchini. Lekin o'sha gap Paxtakorga ham boshqasiga ham nazorat o'yinlarida juda ko'p narsalar ko'zda, ayniqsa Paxtakor bugungi kunda o'zi ichida nima bo'layotganligini hali oshkor qilmayotgandek nazarimda. Dard ichida. Nima bo'ladi, nima qo'yadi? Lokomotiv bu tomonda ozgina kuchayotgandan kelib chiqargan bo'lsak, yana boshqa bir klublarimiz unga o'tarmiz-u, o'sha o'zbek futboliga ta'sir o'tkazadigan klublarimizdagi muammolar. Mana shularni ichida Paxtakor o'tkazgan yaxshi. Nima bo'lgan taqdirda ham bu Zenitni, adashmasam Spartakni o'zini rasmiy YouTube akkauntlarida ketdi. Yaxshi, Paxtakorni va sharhini eshitdim. O'sha nostalgiya qilib sharhlashdi. O'sha paytlar Cheran haqida iliq fikrlar bildira boshladi hisoblanchi-yu. Asosan Derdiokni ko'proq gapirishdi. Uni boya gapdi, misol uchun 4-chi o'yin bo'lsa yutish mumkin edi. 4-chi o'yin bo'lsa yutish mumkin edi. Lekin bitta tomonni e'tiborga olish kerak. Eng muhimi Paxtakor o'ynadi shu o'yinlarni. Paxtakor o'ynadi. Qochib ketmadi. Qochib ketmadi. Lekin mana o'sha rus klublari o'sha bir kunda 2 talaban nazorat o'yinlari o'tkazdi. 2 talaban. 2 talaban o'sha kunduzi bitta, kechki tomonga borib bitta. Shunaqa o'ynadi. Endi natija hisob kitobi o'z o'rniga-yu, lekin o'sha bu baribir g'arb futbolida bizaning yigitlarni hammasi Afrika regionidagi jamoalar bilan o'ynagan. Buniga baribir katta plus bo'ldi. Mana shunaqa deb o'ylayman. Murabbiy almashdi-ku, baribir endi ijrochilar ham endi ketdi. Peter Hustranning o'yinida hujumda qandaydir rang-baranglik ko'rinyapti, hali gollancha bir chiroyli bir hujumda paslar bilan. Eng qizig'i Masharifni o'rnida qanot himoyachisini o'ynatyapti. Ibrohim Xalil Yo'ldoshov o'ynayapti, Aziz Turg'unboyev o'ynayapti. Lekin baribir Shotariladzening himoyadagi tartibi ketgan qandaydir. Chunki Krimets, Sardor Zenit bilan o'yinda birinchi taymda 2 ta xatosini evaziga 2 ta gol urilyapti. Ayniqsa 2-chi golda men tushunmadim, u nimaga to'xtab turibdi? Nimaga orqasidan futbolchi o'tib ketyapti? Tushunmadim. Penalti
3-chi golda penalti Marlen Chabanov. Endi yosh futbolchi, tushunamiz. Endi Zenitga qarshi o'ynash baribir oson emas-ku, lekin penalti qaysinoda kerak emas holatda bo'ldi. Uning ustiga mana Kral goli Spartak bilan o'yinda. Hamrobekov bilan himoyachi, yana bitta himoyachini bemalol aldab o'tyapti. Undan oldin Zelim ham Bakayev ham xuddi shunday aldab o'tgan. Hamrobekovni aynan. Men shuni inobatga olib, mana ijrochi o'sha o'zgarmayapti. Demak, murabbiydagi. Demak, murabbiy o'sha Hamrobekovga, Kremetskiyga, o'sha boshqa himoyachilarga qandaydir boshqacha bir zadacha deymiz-ku, haligi bir yuklama yuklayaptiki, ular o'sha vazifani bajarish uchun balki Arveladzidan qolib ketgan tartibli himoyani unutishga majbur bo'lyapti. Lekin chunki 2 oyda ichida bu darajada himoyani unutish iloji yo'q. Lekin shu o'rinda gapingizni bo'laman, bitta narsa unutmaslik kerak. Bu 2000 mavsumdagi ilk o'yinlardan biri. Jamoa hali nima deydi, to'liq nima deydi anu Kirishib ketmagan hali mavsumga. Yana bilib turibdi, xuddi Dubayga borgan. Yangiroq jamoa. As Turg'unboyev. Kremets ham bitmagan, to'g'risi. Yo'ldi Kremets. Endi xato futbolda xato hamma qiladi. Futbol xatodan hech kim sug'urtalanmagan. Lekin shu bilan unutmaslik, masalan, Zenit, Spartak Moskva biz uchun bir oddiy jamoa qo'shni, davlat jamoasi deb tuyulgani bilan Zenit byudjet jihatdan Yevropaning 10 kuchli jamoasidan bitta hisoblanadi. Spartak Moskva ham bu jamoalar ham zantadetgan podarka emas-da. Bularga yengilish bu paxtakor uchun ular bilan o'yinda xato qilish bu fojia emas, bu bor gap. Mourinho'ning gapi bor, o'yin xatogacha bo'ladi degan. Shu xatoni bizani yigitlar qilib tashlashdi, qatorasiga. Va natija shunga yarasha bo'lib ketdi. Plus jihatlar ko'p baribir, lekin men minus jihatni aytganimcha balki ko'ringandir, lekin plus jihatlar ko'p rostdan ham jamoada, chunki baribir yangi jamoa, yangi futbolchilar, ular har holda o'zlarini yo'qotib qo'yishmaydi, ayniqsa hujumda. Lekin o'sha himoyachi bizning terma jamoamiz sardori sifatida ham o'ynagan Kremesning biroz xato qilgani balki menda shunday taassurot qoldirgan. Balki, lekin mavsum oldi paxtakori eng muhim vazifasi nima deydi, aytingmi? Ikkita qanotdagi asosiy kuchlarning o'rnini to'ldirish deydi. Men bir tomon masalan Masharipov ketdi, Xandamov ketdi-yu, himoyada xato qilmasligi, mayli qilish qilmasligi o'z o'rniga hujumda zaiflashib qolishidan men cho'chuvdim. Yo'q, yomon emas. Yomon emas. Juda ham yomon emas. Himoyada o'sha hujumkorlikni evaziga himoyasi zaif bo'lsa ham, men roziman, chempionatimiz juda qiziq bo'ladi. Sal bo'lsa ham intriga bo'ladi. To'g'ri. Xustra o'sha niyat shunaqa shekilli. Paxtakor Dubayda, Turkiyada Qizilqum, Navbahor bordi, Lokomotiv Superligada shu yuqori o'rinlar uchun kurashishmaydi-yu, lekin past yuradi, yig'inlarni xorijda o'tkazadi. Halbuki bunga qanday fikr bildirasiz? Undan ko'ra shu pullarni boshqa narsaga qarzdorliklar, o'zi shu klublar anu FIFA'dagi futbolchilari yozib endi qutuladi-da, yig'indi xorijga o'tkazgani uchib ketadi. Endi bu yerda ikkita narsa bor-da, ya'ni bir narsaga aralashtirib yuborganda boshqacha xulosa chiqib qolishi mumkin. O'zi aslida klublarni xorijda tayyorgarlik ko'rgani yaxshi narsa. Masalan, hajga borish yaxshi. Lekin qaysi pulga borish yaxshi degan masala bor. Bu ikkinchi masala. Hajni yomon qilib qo'ymaydi mana bu narsa. Buni alohida tahlil qilinadigan bo'lsa, bunisini endi juda chuqur kirishmaganimiz va asosan davlat dotatsiyasi o'tirgan klublar bo'lgani uchun turfaxillik juda ko'pchilikni asabiga tegadi. Ha buni ustiga ayni parlada nasafdagi muammolar qalqib chiqqandan keyin umuman g'alati ko'rinadi. Bunyodkorda. Noto'g'ridek tuyuladi. Masalan, uchun mahallada qo'ni qo'shnilaringiz go'sht yeyolmayapti, siz shashlik pishirganingizga o'xshaydi-da. Hidini baribir boshlaydi-ku, chiqadi, boshqa qiladi. Shuning uchun aslida yomon narsa emas, lekin qayerda bo'layotganligi, qanday bo'layotganligi buni ichiga chuqurroq kirib ko'radigan bo'lsa, aniq bir davlat puliga bo'lib chiqadi. Davlatni puliga bo'lib chiqqandan keyin boshqa yana bir muammo chiqib keladiki, o'zi bir hal qilib olishimiz kerak milliy chempionatimizdagi klublarni bundan keyingi pozitsiyasini, ravnaqini, masalan, Koreyaga o'xshab turib yoki Qatarga o'xshab turib, Qatarga ayniqsa hammaga bir xil miqdorda pul beradi. Koreyada ham shunga o'xshab ketadi. Shunday qilish kerakmi yoki umuman xususiylashtirish uchun yo'llarni ochib tashlash kerakmi? Yo'llarni olib ochib tashlash uchun hozir bunaqa xorijga borib kelib, bunaqa o'yinlar o'tkazish biroz erishdek tuyuladi. Bunaqa og'ir paytda, chunki baribir juda yengilmas deb o'ylayman o'zbek klublarini boshda aylanayotgan mana bu muammolar.
Men o'zim har doim tarafdor bo'lib kelganman. Klublarimiz sekin-sekin lig bilan bo'lsa ham xususiylashishi kerak. Bizda futbolni baribir yaxshi ko'rishadi-da, mana futbol misol ko'pchilik albatta endi klubda ishlayotgan, klubga daxli bor, o'sha yerda rizq to'kilgan odamlarga bu gap yoqmaydi aniq. Menga ham yoqmasdi balkim. Men ham ishlaganimda yaqinda Arshavin intervyu berdi-da, menga juda ham yoqdi intervyusi. Zenitga o'sha qanaqadir lavozimga o'tirdi-yu. Lavozimga o'tirding, endi NTV'ga kelib turib yoki qaysidir kanalga kelib turib fikrlaringni bayon qilaverasam, siz qilaveraman dedi. Lekin baribir endi kamaytiraman chunki Zenit haqida to'xtayman dedi. Tan oldi-da, keyin oxirida jurnalist aytdiki, "Xo'p" dedi. "Sen fikrlaring o'zgargandan keyin qaysi biri to'g'ri bo'ladi?" desa, "Zenitga aloqasi bo'lmagan paytlarimda gapim bar to'g'ri bo'ladi." Adekvatli yo'qoladi. Ben doğru düşünüyorum dedi, noto'g'ri bo'ladi. Yani ben korku olmazman dedi. Şimdi gapirishim noto'g'ri bo'ladi ki etika noktayı nazardan ham to'g'ri aytyapti dedi. Shunaqa narsalar ham bor dunyoda. Shuning uchun bu gap yoqmasligi mumkin. Haligi klubga aloqasi bor odamlarga, lekin to'g'risi ham futbolimizda juda katta pullar aylanadi. Haddan tashqari va u davlatning puli bo'lgandan keyin bu aylanayotgan pul yo, misol uchun rostdan joyiga ketish kerak yoki yeb yuborilish kerak. Bekorga chiqib kelmayapti. Bu muammolar, bekorga hakamlar bilan mana bu oxirgi paytda muammolarligi muammolar, boshqalar o'zidan o'zi kelib chiqmaydi. Xususiylashadigan bo'lsa, o'zi davlatning pozitsiyasi ham shunaqa bo'lyapti. Bir sektorga agar xususiy sektorga aylanadigan bo'lsa, davlat aralashmayapti, to'g'rimi? Yurg'izyapti. Qaytanga mana sekin-sekin o'zi davlatning pozitsiyasi shunaqa bo'layotgandan keyin futbolning ichida ham pozitsiya shunaqa bo'lish kerak. Men hozir juda katta xavotirim bor, bilmayman ertaga agar Turonga nisbatan bir qing'ir yo'llar bilan Barselona qarshilik bo'ladigan bo'lsa, bu hali ham shunaqa ketishimizga dan darak beradi, bu. Ya'ni keyin qo'rqib qolishadi. Eskicha uslub ma'qul, eskicha uslub juda ko'pchilikka ma'qul, aytib qo'yay. Futbolni ichida yurgan odamlarning aksariga ma'qul. Mana yana o'sha Arshavini gapni qaytaraman. Mana bir kun futbol ichiga kirib qolsam, gapirmaydigan bo'lsam, shu bugun gapirgan ham to'g'ri bo'ldi. Yani bu kunni gapiradigan gapirmas demoqchiman da. Ko'p ehtimol biror klub ham Amerika. Shuning uchun mana shunaqa savol chiqmasligi uchun ham tepadan bir hal qilib olish kerak edi bu narsalarni. Misol uchun hamma jamoa birdek borish kerak bo'ladi. Agar hamma deyarli 95% jamoalar dotatsiyada o'tirgan bo'lsa yoki umuman bormasligi kerak bo'ladi bunaqa paytda. Misol uchun mashhur chiqib ketdi-yu hamma joyda. Dada va Abdulla Qodiriyni hikoyasi o'qigan bo'lsa, Telegram kanalida ham aylandi. Va retsept olib bering, generator chiqqanda o'g'li Habibulla Qodiriy so'raganda olib beraman, lekin mahallada hech kimda yo'q bo'lam. To'g'ri tushundim. Shu ham bor endi. Shu uslubga o'tish kerakdir, ozgina sabr qilish kerakdir. Buni ustiga mana bu yerda, misol uchun Qizilqum boryapti, mayli, haloli bo'lsa, men ular bormasin demayman, boshida aytib o'tdim. O'zi borish kerak klublar. Lekin hozirgi vaziyatda ham hozirgi paytda ham borish kerak. Lekin hammasi borish kerakda. Shunda to'g'riroq bo'ladi deb o'ylayman. Mana bu misol uchun hamma xususiy bo'lganda gapira olmasdik. Misol uchun xususiy kanallar haqida xohlagani o'zi xohlagani qo'yibdi-yu. Umumiy qoidalar bor, lekin ichida o'zi pul to'layotganligi uchun, o'zi reklamasiga javobgarligi uchun o'zi mehnat qiladi, o'zi biladi. Lekin bu yerda o'zi biladi deyishimiz noto'g'riroq bo'ladi. Yo, o'zi biladi emas, biz ham bilamiz deyishga to'g'ri keladiki, bu yerda xalqni ham ulushi bor-da o'zgina. O'sha tomondan yo unga ko'nishlar kerak, yo bunga ko'nishlar kerak. Bu chiqaveradi bu savol. Bu kichkinaroq masala, xorijga borib kelsa hamma klub ham boradi bir amallab bir harakat qilsa. Lekin keyinchalik chempionatda, kurashda bilinib qoladi bu narsa. Masalan, unga ayri, bunga ayri. Uyda misol uchun farzandingiz ko'p bo'ladigan bo'lsa, hammasiga bir qaramasangiz, oxiri bitta o'g'liz boshqacharoq fikrda ko'chadan boshqa g'oyalarni singdirishni boshlaydi. Shuning uchun bizda shu bitta oilami, klublarimiz bo'lak-bo'lak bo'lib chiqib ketishmadimi? Bitta oila bo'lgandan keyin bitta oilaga o'xshash. Hammaga bir xil deb o'ylayman. Hozirgi paytda pandemiya paytida o'zi O'zbekiston chempionati klublari nima deydi, byudjeti ham unaqa ulkan emasda baribir. Ulkan emas. Tashrif kam, qiziqish u qadar yuqori emas. Hatto o'sha Qirg'iziston chempionatida ham muxlislik sig'imi borasida Qirg'iziston chempionatida ham anchalar kuzatiladi oddiy o'yinlarda ham. Bizda uje so'nggi paytda vodiy derbilarda ham stadion to'lmayapti-da.
bunaqa yangi vaziyatda, ya'ni boz ustiga bunyodkor, nasab haqida har xil sovuq xabarlar aylanib yurgan paytda bir haftaga 30 kishi Turkiyaga ketishi hazil ekan pul emasda, pandemiya paytida. Bu o'zi pandemiya bo'lmagan taqdirda ham kichkina pul emas edi. O'sha summa biz jamoani aytaymi, nimaga o'xshataman? Kompaniyadan dollar qarzga olinadi, 30% naqas bilan olinadi. Shu olinadi, gaplashadi, shu pul tushganda to'lab yuboriladi. Xuddi shunaqa qarz sistemasi bor klublarimizda. Obdon qarzga botishadi, shu foyligini berib, FIFA bitta chiqadi, bitta to'lab yuboradi, yana qarz olishni boshlaydi. Mana shunaqa sistemada, bu o'zi butun tizim borasida shu narsa ketgan, butun tizimda. Qachonki shaxsiy klublarga, xarlagan aytganlarida, shaxsiy klublarga o'tilsa, o'zi boshqacha bo'ladi deydi. Umuman biz tasavvur qilmagan. Lekin hozirgi mana shu uslub juda ko'p odamga ma'qul. Nimaga? Chunki hamma eskicha o'rganib, ishlashga o'rganib qolgan odamlar-da, eskilar hammasi futbol ichidagilar. Ular yangi sistemaga, yangi narsaga o'zi inson yengillikni og'ir qabul qiladi. Moslashish qiyin-da, moslashishni xohlamaydi. Masalan, 9 yil bir sinfda o'qigan odam 10-11 sinfda boshqa maktabda, boshqa sinfda o'qishni xohlamaydi, qaysi bo'ladi. Chunki shunga o'rgangan, shu sistemada katta bo'lgan. Lekin qachondir qurbonlik qilish kerak bo'lsa ham o'tish kerak shaxsiga. Toki shaxsiga o'tmasaganmiz, Qizilqum, Sog'diyonaga o'xshagan jamoalar Turkiya, Dubayda yig'in o'tkazuvradi va yakunda 10-12, 8-chi patobir o'rinda qolaveradi. Bu jihatdan oldin mendan oldin bildirilgan fikrlar juda ham to'g'ri, rostdan ham. Agar qolgan 13 ta jamoa deylik, 13 ta jamoa borib turib, paxtakor bormaganda biz chizib deya olmaymiz, chunki xususiy klub u xohlaganini qiladi. Pulni xohlagan yo'lga sarflashi mumkin. Yarashadi. Lekin rostdan ham bitta davlatni xulosada o'tirgan jamoalarning qaysinisidir o'sha nimaga borib, qaysinisidir bu yerda qolib muammolar bilan kurashishi baribir adolatsizlik. Masalan, balki bir xil summa ajratilar, lekin baribir klub yillik nima deydi, xarajatlarni to'g'ri taqsimlay bilishi ham kerak bir tarafdan. Endi bu boshqa masala, ular o'zi biladi, lekin rostdan ham aytib o'tganlaridek adolat nuqtai nazaridan har holda mana aytyapsiz, chempionlik kurashmaydi, balki kurashadi, balki rostdan ham omadi kelmaydi. Endi baribir intriga nuqtai nazaridan intriga saqlab qolamiz, lekin kurashmaydi. Lekin amalda real kurashadi deb ishonganda ikkinchi davrada boshlashadi. Real bo'lib qaraganda chempionlik kurashmaydigan jamoalarning rostdan ham chet elda byudjetimizni tashqariga chiqarib bir sinovda o'quv mashg'ulot yig'inlar o'tkazib kelishi rostdan ham noto'g'ri. Masalan, mana yodingizda bo'lsa, shu 2010-yilchi yillarga yaqinlashadigan, shu 2006-2007 yillarda Borussiya Dortmund jamoasi juda katta qarz kirib qoladi, juda ham katta. O'shanda jamoani hatto bankrot deb e'lon qilmoqchi ham bo'ladi o'sha qarzdorlar. O'shanda Bavariya o'rtaga tushib, o'sha qarzlarini foizini to'lab, yillar mobaynida qaytib qilib berasiz, shunaqa qadar kredit, ishonch krediti berib, Borussiya Dortmundni elitada olib qoladi. Bavariya. Bo'lmasa bir shahar jamoasi ham emas. Unaqanaqa sen shunchaki o'sha yordam sifatida o'sha bitta qozonda qaynayapti-da Borussiya Dortmund ular bilan. Tarixi bor jamoa, o'tmishi bor jamoa, yulduzlar o'ynagan. Biladi, bu jamoa ertaga yopilib ketsa yoki boshiga bir og'ir kun tushsa, nafaqat u unaqa, o'zi shundoq ham Bundesligaga intriga kamda baribir. Masalan, 10 ta odamdan so'rasangiz, 9-tasi Bavariya chempion bo'ladi deydi. Shu 10-tasi Bavariya hammadan oldin chempion bo'ladi. O'sha Borussiya Dortmundni olib qolishini evaziga Bavariya Bundesliga yana bir necha yil mobaynida katta intriga ko'rdik Bundesligada. Yurgen Kloppni davrini ko'rdik. Bu baribir o'sha nima deydi? Bir qozonda qaynayotgan jamoalar bee'tibor bo'lishi noto'g'ri bu narsaga. Endi yuqorida aytib o'tdik, Nasaf va Bunyodkordagi moliyaviy qiyinchiliklar. Endi Bunyodkorda unchalik emas, lekin Nasaf tarqab ketish arafasi degan xabarlar ham chiqdi. Shovshuvli sovuq xabarlar. Hayrlaki. Qayerda fikringiz? O'zi va boya aytdim, pozitsiyamni, ya'ni klublarni kelajagini qanday taxmin qilaman, tasavvur qilaman. Ana shu nuqtai nazardan baribir qaysidir klub birinchi bo'lib qurbonlik vazifasini bajaradi deb o'ylardim, lekin Nasaf emas. Chunki Nasaf haligi mayli hozir ko'pchiligini yomon deyapmiz u hozirgi tizimni. Vaqtida yomonlar ichida yaxshisi. Birinchidan qiyin paytda Nasaf ko'rsatdi qanday jamoa ekanligini. Keyin Nasafning o'yinlarida aynan shu so'nggi 2 yilda jozib paydo bo'lganligi, uslubi umuman Olimpiya terma jamoasiga o'tib ketganligi, Bunyodkor ikkalasi rost mana terma jamoani haligi uslubini shakllantirishganini ko'rdik. Juda mos chiqib qoldi ikkalasi davri. Og'ir paytlarda chiqib qoldi qiziq tomoni.
o'ylayman ki nasaf masalasida biz uchun qurbon bo'lish kerak shunaqa degan fikrdan yiroqman. Sababi butun bir voha uchun javobgar xalq jamoasida, ya'ni shu deylik Samarqanddan boshlab turib Surxondaryoni uzun tumanigacha, chek-chekkalargacha aynan nasaf mayli akademiyasi uncha ko'p mashaldan ko'proq chiqqandir yoki boshqa klublardan ham nasafga kelar, lekin nasaf xuddi vodiyda oldin neftchi hozirgi kunda Navbahor vazifasini bajar. Shunaqada endi xaritam shunaqa bo'lgandan keyin shunga qarab ishlanadi. Hammani xaritasi har xil, hamma har xil rivojlanadi futbol. Germaniyada butunlay boshqacha yondashuv, Angliyada butunlay, ya'ni Londonni o'zida ham sharq g'arb bo'lib yotdi. Ularda boshqacha, bizda kengroq, misol uchun uchga bo'linadigan bo'lsa, voha, vodiy hamda poytaxt jamoalari. Poytaxt jamoalari o'z yo'liga ketganiga ham misol uchun hech kim achinmagan bir paytlar ham hech kim do'stlikchi. Men birorta achingan odam ko'rmaganman, sababini bilmadim, lekin payt yosh bo'lganmiz. Lekin nasafti yomon bo'ladi, juda og'ir bo'ladi birdaniga. Sababi keyingi davrga ta'sir qiladi. Hozir chiqib kelayotgan va nasafda ochilishi mumkin bo'lgan bir qator avlod tuntaraqay bo'lib ketadi. Bilmadim nima bo'lishini, tasavvur ham qila olmayapman. Bu katta zarba. Mana bir xil narsalar bo'ladi. Va misol uchun klublarimiz o'rinda bo'lganda, ya'ni men unaq qilardim demoqchiman, men o'zi to'g'ri bo'ladi. Shu 1 yillik xorijda to'xtab turib, nasaf qutqarib qolishga yordam berib yuborish kerak deb o'ylaymanda, ya'ni futbol nuqtai nazaridan. Chunki nasafni men na Toshkentda, na vodiyda yomon ko'radigan muxlisman. Hamma yaxshi ko'radi. Misol boshqalarga nisbatan qanaqadir antipatiya bor. Bor, hamma vodiyni klublariga bu tomondan bo'lgan antipatiya bor. Nimadan chiqqan, o'zaro o'yinlardan bo'ladi. Lekin nasafda aynan paxtakorga yetarlicha qarshilik ko'rsatganimi, endi paxtakor hamma viloyat jamoalari bilan o'ynab chiqqanligi uchun paxtakorga qarshi bir jamoa chiqadigan bo'lsa, butun bir viloyatlar nomidan o'ynayotganligi bo'ladi-ku. Shunaqa bo'lib qolgan va nasaf shularning ichida doimo mana oxirgi yillari Arveladzeni bir har holda uyqusini qochirgan jamoa nasab jamoa bo'ldi-da. Yirik hisobdagi g'alabalarni o'ziga keltirib qo'ydi. Ya'ni bilib qo'y, mana shunaqa jamoa ham bor. Juda oson qo'l uchida chempionlar. Superligada hamma jamoa. Mayli qaysi paytda qo'lga kiritgan bo'lsa ham yirik hisobli g'alabani boshqalar qila olmadi-yu. Undan keyin ham tur o'yinlari bo'ldi. Xullas, nasaf bazali jamoa bo'lganligi uchun, spetsifikasi bor bo'lganligi uchun va nasaf bitta jamoa menga juda ham yoqadi. Ro'zi Qulberdiyev o'zidan chiqqan. Va butun bir jamoani uslubi bor-ku, o'yin uslubi shu bazadan Barsaga o'xshab turib, akademiyasidan, maktabidan futbolchilar tayyor bo'lib yetkazadi. Shuncha oson o'ynab ketadi deb o'ylayman ular. Shunda tushishadi. Biladi nima qilishni. Muhiddinovmi bo'ldi. Men bilaman qanaqa o'ynashimni, tap-tap o'ynab ketishadi. Bunyodkorda ham shuning uchun oson bo'lib ketadi deb o'ylayman. Aniq chizmalari bor, aniq yo'nalishi bor Abramovni. Shunga tushadigan yigit o'ynab ketadi, tushmasa o'zingni qiynamaning davran ketdi dedi. Bu yerdan boshqa joyga ketishi mumkin. Shuncha bularda 1 yilda, 2 yilda jamoalar tuzilib qolaverdi. Shuncha degan endi sotib yuborsa ham, boshqa bo'lsa ham. Hozir shunaqa ikkita jamoa bo'lgandan keyin hali qurbon qilish kerak bo'lganda ham oxirgi variantlardan-da bular. Ishonaman, masalan, nasaf ham xususiylashishi kerak deb o'ylayman. Lekin hozir emas. Hozirgi holati baribir ayanchli holatlardan biri. Agar gaplar rost bo'lsa, misol uchun o'qiyapman, endi ko'p joyda chiqdi, sizlarda bir radda ham chiqdi shekilli. Har xil gap aylanyapti. Futbolchilarning gapidan kelib chiqadigan bo'lsak, agar oylik maosh to'xtagan bo'lsa, o'ylanib qoldi bir tomondan, hali yaxshilik kerak-ku, shunga yuryapti shekilli. Hamma futbolni bo'ldi yig'ishda. Endi o'zingni kuningni o'zing ko'r deyishyapti shekilli. Dedim-ku, lekin endi nasafdan emas deb u. Boshlanishi nasafdan emas, bor-ku boshqa jamoalar. Umuman ko'zimiz pirpiramaydi ketsa, e'tibor ham berilmaydigan chapechaladigan deyiladi. Viloyatida chapechaladigan darajadagi jamoalarimiz bor, men nomlarini aytmayman. Mana shu uzoq yillik o'yinlari qo'shimcha sharofati bilan. Lekin nasaf bunaqa darajadagi qurbonlikka haqli emas deb o'ylayman hozir. Endi nasafdagi ayrim manbalar bilan gaplashganimizda hatto Ro'zi Qulberdiyev bilan ham jamoa yetakchi futbolchilari bilan ham yangi shartnoma borasida muzokaralar o'tkazmayotgani, jamoa endi rahbari deymiz, Kucherenko mashg'ulotlarga kelmayotganligi haqida ham xabarlar bordi. Yaxshi aka. Men achinarli shundaki, o'zbek klublaridan faqat bittasi AFKda sovrin olgan, u ham nasaf.
agar o'sha ketadigan jamoa birinchi nasab bo'lsa, bu juda ham katta minus, juda ham katta minus va uyat. Butun o'zbek futboliga uyat, bitta nasab qolib qola olmasin. Masalan, Andijonda ham olib qoldi-ku, Andijon deyarli tarqab ketish arafasida edi, qattiq xususiylashtirildi. Xususiylashtirildi. Endi balki xudo xohlasa chiqib qolar. O'zim ham nasab tarqab ketishi va shunga o'xshagan gaplarga ishonmayman. Ishonmadim to'g'risi. Balki endi rostdan ham muammo ichkarida juda katta ildizotgandir. Men bilmasman balki, lekin mavsum davomida ham o'zi eshitib kelayotgandek, chunki futbolchilarning maoshsiz qolayotgani, jamoada ahvol og'irligi, shunda ham mardonavor tarzda kurashib, haligi Paxtakorni 3-0 yutdi. Haligi bu haqiqatan kurashdi-da futbolchilar, haligi faqat pul uchun emas, futbol uchun ham o'ynab berdi jamoaga va o'ylaymanki, agar rostdan ham mishmishlar to'g'ri bo'lib chiqqan taqdirda ham baribir nasabni olib qolamiz, chunki bu siz iloji yo'q. Nasabni xudo xohlasa Afrika Kubogi kutib turibdi. Hali jamoa Superligaga agentaga bog'liq. Qatnashish kerak. Agentaga bog'liq. Endi baribir qatnashish kerak. Yaxshi niyat qilamiz. Menimcha hammasi o'nglanib ketadi. Hali futbolchilarning o'zi ham bir juda ham ko'pchiligi bilamiz, chet el klublaridan, Paxtakordan, katta klublardan qiziqishlar bor, lekin muzokara o'tkazayotganimizda. Lekin ko'pchiligi erkin agent. Erkin agent hozir va qaysirmada hozircha ular ham istihola qilib turibdi. Haligi og'ir vaziyat tashab ketish kerak. Jamoani og'ir vaziyat tashab ketish kelmayapti. Shuning uchun ham menimcha hali nasaf o'ziga keladi deb o'ylayman. Umid qilamiz. Hop, endi futbolchilar, legionerlar masalasiga ham to'xtalib o'tamiz. Jaloliddin Masharipov ketdi. Endi ko'p intervyularda men Yevropaga ketaman, Yevropada o'ynayman degan xabarlar bor edi. Biroq oxirida baribir yana Saudiya klublariga o'tib ketdi. Doston ketdi Paxtakordan. Osiyoga ketayotgan yo'l olayotgan Osiyo klublariga yo'l olayotgan futbolchilarning qarorini qanchalik to'g'ri deb o'ylaysiz? Endi o'zlari biladi, baribir ketgan afzal deb o'ylayman. Qayerga? Mangoliyaga emas, masalan, yoki boshqa joyga emas-ku. Arabiston jamoalariga yoqmaydi-yu, lekin masalan, Trabzonspor qayerda yoki boshqa jamoalar qayerda deymiz. Endi variant qolmaganda arab klublari yomon variant emas. Lekin meni boshqa narsa ajablantiryapti. Paxtakordan bir futbolchini ketishi juda qiyin edi. Va birdaniga oson ketishayotgani bu Paxtakorning ichidan kelayotgan xabarlar deb o'ylayapman-da. Chunki hamma narsa Arveladzega bog'liq ekanligini bilib olsak bo'ladi bundan. Arveladze bir qoya bo'lib turganini bilib olsak bo'ladi. Hattoki o'sha sarmoya egalari bilan ham o'rtadagi ko'prik bo'ladi. Shu ko'prikni Hyustra bajara olmaydi, xohlasa ham. U birinchidan futbol olamidagi shaxs emas. Yaxshi murabbiy bo'lishi mumkin. Hatto Arveladze ham zo'r murabbiy bo'lishi mumkin. Ammo Arveladze futbolda so'ziga ega bo'lgan katta shaxs. Paxtakorda murabbiydan da kattaroq inson shaxs bo'lgan. U shunaqa bo'lgan. Shu tomoni qiziqtiryapti. Ya'ni ularku o'z nonini topib ketar, o'ynab ham ketar, terma jamoa uchun foyda ham bo'lishi mumkin. O'ynab ketsa, masalan, Koreyaga ketgan futbolchilarimiz kabi zaxirada qolib ketsa minus-ku. Lekin o'sha zaxirada o'tirsa, Paxtakorda yurganda milliy chempionatda o'ynaganda yaxshiroq deb o'ylayman. Ya'ni boshqa havoni ko'rishi, sal o'sishi, raqobat bo'lishi va bu yerda Paxtakorda ham yosh futbolchilarning shakllanishi, boyagi himoyachi kim edi? Ibrohim. Ibrohim Xalilov. Juda ko'pchilik yoqdi o'sha yigit, o'shani ochilishi. Haligi yengil bo'lib qushdek yugurib yuribdi hozir. Aynan mana shu biqiqlikdan chiqdi. Shu tomonga ketish kerak. Lekin Paxtakorda qiziq holat, juda oson ketishayotgani odamni hayratlantiryapti. Yo, endi futbolchilar o'ziga ham to'xtalib o'tamiz. Doston Hamdamov erkin agent bo'lib bordi. 2 yo 3 o'yin o'ynadi-da, uni o'rniga boshqasini ro'yxatdan o'tkazib, uni ijaraga berib yuboryapti jamoa. Undan ko'ra qolgani ham yaxshi emasmidi? Yo'q, men o'sha yerda yana 2 ijaraga o'tsa ham men chetda yuraversin deyman futbolchilarimiz. Chunki futbolchilarimiz qancha chetda yursa, baribir o'xshab ketadi, masalan, Shomurodovga o'xshab. Ekspert bo'lishga zamin hozirlaydi-da. Agar bu yerda o'tiraveradigan bo'lsa, Paxtakorni kuchaytirib, intrigani o'ldirib, yer bilan osmoncha farq bo'lib ketgandan ko'ra, jamoalarning darajasi bir-biriga tenglashganiga ham xizmat qilishyapti-da hozir ketib. Mayli. O'ynab ketishi endi o'zining irodasi. Men hech qachon bir futbolchini bir joyda o'ynab ketadi yo o'ynab ketmaydi deb oldindan gapira olmayman. Men kichik gapira olmasa kerak. Mana bunaqa voqealar ham bo'lishi mumkin. Endi to'g'ri, hozir agentlar ham aralashib, pul yana boshqa tomonlar ham kirib kelyapti futbolga. Masalan, futbolni
nafaqat murabbiylar yoki sport direktorlari boshqaryapti, balki atrofdagi kuchlar ham ancha ta'sir qilayotganini ko'ryapmiz. Bu endi har bir futbolchining o'zining tarbiyasiga bog'liq. O'sha tarbiyasini ham ko'rib olamiz, bilib olamiz. Qanchalik kuchga ega ekanligini, mana bu yerda ko'rsalarim yoki uydan tashqarida chiqqanda ham irodasini ko'rsalarim, bu yaxshi, hamma uchun sinov yaxshi. Hattoki ba'zi futbolchilarimizni yo'qotsak ham deb o'ylayman. Agentlar dedingiz, bizda shunday bir iqtidor bor edi, u Rossiyaga bordi, yo'q bo'lib ketdi. Yana qaytib keldi. Hatto 4 yillik shartnoma imzolagandi. Lokomotiv unga ishonch bildirib, u kelajakdagi bir yorqin yulduz sifatida qaragandi. Afsus, u o'zini aqlamadi. Mana shu Jaloliddin Masharipov, Doston Hamdamovlarni arab diyoriga ketishi yaxshiroqmi deyman-da, chunki mana 5 yillik shartnoma hattoki imzoladi Jasur Jaloliddinov bilan, lekin biror ta ham o'yinga tushmadi. Hattoki Tambovda ham bir marta zaxiradan maydonga tushdi. Undan tashqari maydonga tushganini to'g'risi ko'rmadim. Agentlar qurboniga aylandi deya olamizmi endi to'liq Jaloliddinov? Endi hali to'q 40 bo'ladi-yu. Bir 20 ta tuxum qo'yiladi bilsanglar. Undan 5-6 tasi ochilsa xursand bo'lasiz, 15 tasi palada bo'lsa ham xafa bo'lmaysiz-da. Ba'zan bo'lish kerak demoqchiman. Endi bu iqtidorli futbolchimiz shunday bo'lgani yomon. Lekin baribir buni ham tagida bir yaxshi xabarlar borki, futbolchilarni ham mana shu huquqini, kelajagini o'ylashga bo'lgan fikrini o'stiradi-da. Chunki shu paytgacha o'zi istalgan bir yangilik bo'ladigan bo'lsa, bir yangi bir qo'riq ochiladigan bo'lsa, mustaqillik bo'lganimiz shunday bo'lgan. Baribir shunaqa qurbonliklar bo'lgan, baribir shunaqa tushunmovchiliklar bo'lgan, boshqalarga dars bo'lgan. Iloji yo'q, men hammasi tekis bo'lib, hammasi Eldor Shomurodov bo'lib ketishiga, hammasi Odil Ahmedov bo'lib ketishiga ishonmayman. Kimdir shunday bo'ladi va bo'lishi ham kerak deb o'ylayman va orqadan kelayotganlar sekin-sekin o'rganadi, haq huquqini o'rganadi. O'sha Bosmo voqeasidan keyin ham futbolchilar hozir qanchalik haq huquqini biladi. Bizda ham shu narsa boshlanyapti. Mana 3 yillik, 4 yillik shartnomalar tuzilyapti. Boshlandi klublar ham oldindagi bo'sh varoni berib qo'yib, qo'l qo'ydiradigan zamonlar o'tdi-da. Shuning uchun ozgina mana shunaqa tushunmovchilik va qurbonliklar ham bo'ladi deyman. Ammo futbolchini o'ziga bog'liq. Men O'rolovni misol uchun men o'yinini kuzata turib, biroz taktikadan tashqariga chiqadigan Usmon Dembeleyga o'xshataman. Dembele misol uchun kreativligi yaxshi, kutilmaganda hech narsa qila olmayotganda Barselona avtobusining ichida zo'r. Lekin butun o'yin davomida menimcha murabbiyning asabiga tegib o'tiradi deyman. Chunki bog'lamlarda kerak paytda pastda boshqada juda xato o'ynaydi-da. Talanti bor, talanti borligi uchun o'ynaydi. Ba'zida shunaqa bo'ladi futbolchilar taktik tomondan ozgina yetishmovchilik bo'ladi. O'rolovda shu narsani kuzatganman. O'ynaganda ham zo'r futbolchi, driblingi zo'r, kerak paytda uzilish kerak. Bu masalada ham balkim o'sishiga shunaqa bir murabbiyga tushib qolish kerak. Destro haqida yaqinda lavha tayyorladik, o'sha aytdimamda. Ballardini oldin bir marta ochgan, keyin yo'q bo'lib ketgan. Yana Ballardini deb ochilyapti deb. Ba'zi futbolchilarga murabbiy ham kerak. Shuncha murabbiyni ko'rgan o'rtada, hamma bilan urushgan. Ballardini ham o'rtada ham bir intervyu bergan ekan. U juda qiyin xarakterga ega. U murabbiyni topish kerak degan. Oxir oqibat shu odamga kelib turib yana o'ynashni boshladi-da. Demak, bor. O'runov ham murabbiyni topish kerak futbolchilar sirasiga kiradi deb o'ylayman. Ya'ni unga to'g'ri beradigan va butun o'yin unga quriladigan, mas'uliyatni his qiladigan sal murakkabroq futbol sifatida ko'ramanda. Shuning uchun ham bo'layotgandi. Ya'ni bu yerda faqatgina haligi agentlarning hiylasi, yana boshqa narsalar ham emas. O'rolov masalasi aytayapman. Va Jasur Jaloliddinov ham deyarli shunaqaroq futbolchi. Ya'ni o'yin uslubiga qaraladigan bo'lsa, texnikasi bilan tong taratgan, texnikasi bilan lol qoldirgan, olishgan. Endi u olingandan keyin boshqa tomonga, murabbiylar tomonidan o'rganiladi. Endi qanday pas beradi, qanday ochiladi, to'psiz qanday o'ynaydi. Eldor Shomurodov to'psiz o'ynayotganini ko'ringlar. Italiyadagi eng zo'r futbolchilardan biri. Ya'ni to'psiz qayerda yurishi boshqasi, men sharhlayapmiz-ku. Deyarli Eldor degan gapni eshitmadim qulog'imda, hali muxlislar yo'q boshqa va Eldor deyilayotgan gaplar aksar hollarda Eldor Shomurodov to'p bilan bo'lmaydi o'sha payt. To'p bilan bo'lmagan paytida Eldor deyaptiki, demak, Eldorda baribir til baryeri bor hali. Qiyinroq, shuning uchun unga o'yin davomida ko'proq tushuntiryapti. Lekin tushuntiryaptimi? Eldor bilan kontaktda bo'layotgan Eldor va ataylab o'zi hamma Eldorni kuzatyapti. Shuning uchun ham
ko'zimizga yarqirab chiqayotgan. U topsiz zo'rroq o'ynayapti. Topsiz to'g'ri ochilyapti. Ikkita futbolchini ochilganiga olib ketgani hisobiga necha martalab destro urdi. Necha martalab olib qochib ketgani hisobiga boshqa futbolchi ochilib qoldi. Bu tomonni murabbiylar yaxshi biladi. Shuning uchun men xavotirman yo'q, gol urmasa, mavsumning oxirigacha gol urmasa ham u o'ynaydi. Birinchi golda u bo'layapti. Birinchi golda u asosiy rol o'ynayapti-da. Birinchi golni qilib berayotgan futbolchi hech qachon hech qaysi murabbiy tomonidan olib tashlanmaydi. Chunki murabbiyga Eldor Shomurodov gol urishi muhim degan gap yo'q. Darvozabon urmaydimi? Farqi yo'q. Unga gol kerak. Shu tomondan mana bu futbolchilardagi ozgina muammo ham bor. Taktik jihatdan muammolar bor. Hadeb namoz uchun yozilyapti-yu saytlarda, nashrlarda asosan mana bunga urg'u. Uni aldashgan, mana bu bunga tushgan chet eldagi mutaxassislar ham juda ahmoq emas. Agar taktik jihatdan futbolchi qovushadigan bo'lsa, tilni zo'r tushunadigan bo'lsa, umidli bo'lsa, nimaga o'ynatmaydi? Nima o'ynatdi-ku boshqa futbolchilarimiz o'ynadi-ku. U o'ynamayotgan bo'lsa, demak, boshqa sabablar ham bor. Faqatgina bu tomonni yopishib olish noto'g'ri deb o'ylayman. Lekin bu tomonni ham inkor qilmayman. Agentlarning ancha bu yerda ishlari borga o'xshaydi. To'xtab qolmasin, bilmayman, juda chuqur. Endi Eldor Shomurodov mavzusi bilan ko'rsatuvimizga yakun yasaymiz. Bugun uning jamoasi Napoliga qarshi o'ynaydi. Shomurodov mashg'ulotlarda jarohat olgan va bugungi o'yinni katta ehtimol bilan o'tkazib yuboradi. Biz uni oxirgi o'yinlardagi harakatlariga baho beramiz. Xayrul aka hozir gapirib o'tdi, gol urmasa ham, lekin jamoani hujumlarni boshlashda, gollarni urilishda uni xizmati katta bo'lyapti deb. Siz ikkinchi savol, Shomurodov boshida zo'r o'ynadi, endi gollar urdi-da, lekin hozir italiyalik muxlislar orasida ikki xil aniq auditoriyaga ajralib qoldi italiyaliklar. Shomurodov pulga arzimayapti deyapti, ba'zilar esa Xayrul akaning fikrini aytyapti. Endi Xayrul aka futbol yaxshi tushunadi. Demak, o'sha Xayrul akaning gapini aytayotgan odamlar to'g'ri aytayotgan, u futbolchi yaxshi tushunmaydi. Klub aytganda, Firmino gol urmayapti, gol urmayapti, menga Firmino gol urish qiziq emas. Uni to'psiz harakati, jamoaviy o'yindagi harakatlar menga muhimroq degan. Menimcha Balardi ham xuddi shu gapni aytib o'tdi qaysidir intervyusida. Shomurodovning gollari muhim emas, gollar keladi dedi. Gollar keladi. Rostdan ham Shomurodov to'psiz harakatda juda ham foydali. Eng ko'p pressingni u amalga oshiradi. Destro baribir haligi erkak toyroq futbolchi, baribir u gollarni yaxshi ko'radi. To'p uchun yugurishni uncha xushlamaydi. Shomurodov to'p uchun yaxshi kurashyapti va qaysirman tushunishimiz kerakki, endi uni italyan himoyachilar o'qib olishni boshlayapti. U qanday tezlasha oladi, qaysi vaziyatda qanday harakatlanadi, baribir endi uni o'rganishga majbur bo'lyapti. Chunki qarasa, Eldor gol uryapti. Eldor paslar beryapti, Eldor driblinglarga o'tib ketib qolyapti va o'rganyapti. Oxiri mana endi gol urmaslik bu vaqtinchalik holat deb o'ylayman baribir. Biz ham haligi konsultimiz aytib o'tgandik, gol urmayapti deganimizda vaqt berishimiz kerak, Eldor uradi deb kutgandik. Rostdan ham urib ketdi. Yaxshi o'ynadi, lekin hozircha ham ba'zi bir o'yinlarda gol bo'lmasligi tabiiy. Biz intiqli bilan kutyapmiz, shuning uchun ham ba'zida gol bo'lmaydi. Yo'q, yana bitta tomoni bor, mana shu bilan aytib ketarmiz. Genoaga o'tish uchun Rostovda deyarli bir mavsum gol urmadi. Genoaga o'tdi shunday. Futbolni yaxshi tushunadigan odamlar uni gol bilan baribir o'lchamaydi. Uni maydondagi xizmati va jamoani g'alabasiga qo'shayotgan hissasi bilan o'lchaydi. Hujumchi degani faqat gol uradi degani emas. Buni unutmaslik kerak. U deyarli bir mavsum gol urmagan bo'lsa ham, lekin Geno unga ancha katta summa sarfladi. Demak, hozir Genoada golda ishtirok etyapti, o'zi ham gol urdi. Demak, hammasi joyida, sabr, vaqt va asosiysi jamoani elitada mahkam jon saqlab qolishi. Qolgan ikkinchi plandagi vazifa. Endi gol urmasligi e'tibor beringlar, 1-0 dan keyin yoki 2-0 dan keyin ura olmayapti. 0-0 da ura olmasligi yomon. Shuni qilmaslik kerak. Hozir Destro qutqarib ketyapti. Bir tomonda Shomurodov. Uni vaziyatlari keyin bo'lyapti-da, ko'p pozitsion hujumlar uyushtirilayotganda, men xursandman u. Baribir qachon gol urmasligini ham bilish kerak-da. Demoqchi bo'lganim, Shomurodovning aktivlarini ham hisobga olishimiz kerak-da. Yana 3-tacha golda eng katta ishini bajarib, na assistent bo'lgan, na gol urgan. Ya'ni assistent bo'lganga assistent bo'l. Shunaqa bo'lgan, u oshirganini tepib, darvozabon qaytarib, bo'mbo'sh vaziyatga keyin boshqasi urib ketgan darvozaga. Shu jihatdan uning statistikasini ham to'liq ligacha qabul qilmasligimiz kerak, chunki undan tashqari ham ishlari bor. Barchangizga rahmat. Bugungi ko'rsatuvimiz o'zbek futbolidagi eng so'nggi yangiliklarni muhokama qildik. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha xayr, sog' va salomat bo'ling.